beraman. Xullas qara, sanga baho juda zo'r, chunki yaxshi chiqibdi. Rahmat, janob. Keyin sanga yana bitta ish bor. Borganda o'rmondan 20 ta daraxt chopib kelgin. Baribir ularga nimadir kerak-ku yoqish uchun. Aha, xo'p. Menga qara, men laboratoriyada zo'r narsani ixtiro qildim. Hozir qishloqlarni o'ldirsak bo'ladi. Qanaqa narsa? Qarab tur, hozir mana buni bunaqa qilamiz. Keyin esa bu yerga joylashtirish kerak. Va qara, tayyor deyarli. Mana ko'rdingmi? Bu nima narsa bu? Bu qishloqlarni yo'q qiladigan narsa. Qanaqasi yo'q qiladi? Qarab tur, o'ldiradi ularni. Ketdik, biz merni uyida bo'lamiz. Qochib ketadik, brat. Yo'q, qochmaydi, qo'rqma. Xullas, bo'ldi, qiyofangni o'zgartirib bo'lmasa bilib qolishadi. Bo'ldi, ketdik. Menga tegma, iltimos. O'rmondan daraxt chopib kelamiz. Avval narsalarimni qo'yib chiqsam ham bo'laverardi. Xo'sh, mana bularni qo'yib chiqaman. Bu kerak emas endi. Bu ham kerak emas. Xo'sh, bo'ldi, mana buni o'zi yetadi va yana nima olsam ekan? Bo'ldi, menimcha shu yetadi. Oho, o'sha kecha ham bo'lib ketibdi, yo'q bo'lishadi. Boyagina quyosh mana bu yerda turadi, o'sha quyosh bu yoqqa o'tib, bu oy chiqib ham ketdi-yu. Nu-da, juda kech bo'lib ketdi. Xo'sh, hozir sal yama bor ekan. Kim bu? Tushunmadim, qanaqadir yuziga nima qilganman? Mani ko'rdi. Kelyapti orqamdan. Kelyapti. Qochish kerak, obunachilar, qochamiz, qochamiz. Oy, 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 eshikni qulflaymiz, qoch. Oy, bu nima, bloklarni sindira oladim. Hozir men unga ko'rsatib qo'yaman bloklarni sindirish. Xo'sh, hozir qaniydi eshik ochildi. Ye? Yo'q bo'lib qoldimi? Eshigi nima qildi? Bo'ldi. Men blok ham g'alati bo'lib qoldi. Tushunmadim. Ha, bo'ldi. Manimcha shu joyga ketdi. Yo'q, hozir men unga ko'rsatib qo'yaman. Yana qochib ketdi meni orjamni ko'rib. Hozir ko'rsatib qo'yaman-ku. Ma ol senga. Oy, o'l.